Qayoq qolib ketyapsiz? Yaqinlashmanglar. Yana bir marta qadam tashlasanglar yaxshilik kutmanglar. Singlim, bu meni bolam. Kechir bolam. Shu yerdamsan bolam. O'sha tumandagi qimorxonaga borganida o'ldirilishi kerak. Qimorxonaga hujum uchun granata ham kerak bo'lishi mumkin. Yolg'iz farzandi kasallikdan vafot etgan. Ukang do'konlaringni yurityapti. Ancha o'rganib qoldi. Bolamni o'ldirishadi-yu o'ylamaymanmi oyi? Seni shu qo'yga solganlarni jazosini bersin. Xudoga soldim. Men keldim. Tuzalib qoldingizmi? Ketaman deb qo'rqitmang demoqchi edi. U ayol boshi bilan qimor o'ynab katta pul yutqazganga o'xshaydi. Sen nimani ham tushunarding? O'zing o'ldirib, o'zing ko'mganingni gapirma. Uni ko'zlari bilan qara. Bolamni ko'zlarini gapirma. Bolamni tuproqqa to'lgan ko'zlarini gapirma.